Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar, og'zaki tarix loyihasini navbatdagi sonni e'tiboringizga havola etamiz. Faqatgina avval boshda yana bir qator eslatib o'tmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi O'z arxiv agentligi Alisher Nomi nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi bilan hamkorlikda O'zbekiston Milliy arxivi kino fotofono hujjatlari milliy arxivlari ishtirokida og'zaki tarix loyihasini yozib olishdan bosh maqsadi, demak, shu kunlarning guvohlari va tabir joiz bo'ladigan bo'lsa, 2 asrning guvohlari bo'lgan fan arboblari, ilm, madaniyat, san'at namoyandalari dan demak boshdan kechirganlari va umuman respublikamizda mamlakatimizda tabir joiz bo'ladigan bo'lsa mana shu qit'ada sodir bo'lgan voqealiklarni o'z og'izlari bilan so'zlab beradilar va bu so'zlab bergan tarixlari og'zaki tarix sifatida O'zbekiston kino fotofono hujjatlari milliy arxivi saqloviga olinadi va nafaqat bugun uchun balki ertangi avlod uchun ham xizmat qiladigan umiddamiz. Bugungi og'zaki tarix loyihasini mehmoni esa sizga katta mamnuniyat bilan tanishtiraman. 2001-yilda tarix fanlari doktori, 2012-yilda professor, 2017-yilda akademik ilmiy unvonni olgan, ko'zga ko'ringan olima, nafaqat O'zbekistonda balki chet ellarda ham ko'zga ko'ringan olima va bugungi kunda ham o'zini ilmiy ishlarini davom ettirib kelayotgan, Sharqshunoslik institutida faoliyat ko'rsatib kelayotgan, yuqori malakali mutaxassislarni tayyorlash ustida ishlayotgan, o'zbek ilm fan ravnaqi yo'lida mehnat qilib kelayotgan, mehnat shuhrati ordeni, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining haqiqiy a'zosi akademik Dilorom Yusupova. Assalomu alaykum. Ustoz, avvalambor har galgidek men tashrif buyuruvchilarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Minnatdorligimiz shunday iboratki, avvalambor og'zaki tarix loyihasiga hamma ham vaqti bo'lmaydi. Sizdek olim insonlarni ham albatta vaqtlarini topilishi o'zi qiyin. Rozilik bildirganingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat va har suhbatimizda biz mehmonlarimizni albatta shu bolalik yillaridan suhbatlarini boshlashlarini so'raymiz. Sizga ham shu savol bilan murojaat qilamiz. Rahmat. Ben 1941 yıl, yani uruş başlanıştan keyin. Keyin, ha. Ve 20. mektep, hazır hem faaliyet ko'rsatayotgan mektep, 4 sınıf rus grupada o'qiganman. Qayerda u? Rabochiy gorodok. Toshkent shahrida. Toshkent shahrida. Ishchilar shaharchasida. Ha, ishchilar shaharchasida. Hozir ham faoliyat ko'rsatadi shu maktab. 4-chi sinfdan keyin rus gruppalari yo'q edi, 1137-chi maktabga ko'chirgan bizani Labzakda. Hozir menimcha u maktab ishlamaydi. Xullas, 10 sinf o'sha maktabda bitirganman. Shuni aytish kerakki, o'sha paytda Leningrad blokadada ona otasiz qolganlarni, yetimlarni betga olib kelib, bolalar uyida saqlardi. O'sha bolalar bizam bilan birga o'qishardi. Uydagi ona otalar o'z etishardi, shularni tez-tez chaqirgan uyiga, mehmonga. Deb shunaqangi yaxshi tarbiya ko'rgan bolalar edi. Hali ham shularni tarbiyasi meni esimda. Maktabda o'qituvchilar u paytda mutlaqo boshqacha o'qituvchi edi. O'sha maktab bilimim bilan, masalan, hozirgacha men ingliz tilini bemalol o'zim ishlata olaman. Hech qanaqa repetitor, boshqa qo'shimcha darsga bormagan holda. Chunki bizning sohamiz albatta ingliz tilini yaxshi ravon bilish kerak. 1958-yilda maktabni bitirgach men bu paytda Milliy universitetni Sharq fakultetiga kirganman. Sharq fakultetini Iron Afg'on bo'limiga. Albatta biz maktabda yo'q, 5-chi sinfdan paxtaga borganmiz. Bir oylik paxtalarga tasavvur qiling, 5-chi sinfdan 10-chi sinfgacha paxta. Qayerda borardilaringiz? Buka rayoniga borardik. Masalan, Jizzax tumaniga borardi. Shu 5-chi sinf hozir men tasavvur qila olmayman. 5-chi sinf nevaramni paxtaga jo'natsa. Endi u paytda majbur edi, ona-otalarimiz hech nimadan qoldirishmasdi, biz borardik. Balkim shu narsalar bizni chiniqtirdi. Chunki keyin 1958-yilda universitetni Sharq fakultetiga kirganimda masalan, sentyabrdan o'qish boshlangan bo'lsa, 17-sentyabrda bizni paxtaga olib ketgan. 17-dekabrgacha tasavvur qiling,
3 ay bize paxtada yürgenmiz. Ahırda paxta qomagan kurak dergenmiz. O kurakını Moskvada katta işte işlegen Latif Maksudov var edilir. Şu kişi bize gedikan edilir. Şu kişi bize şu soğudu oyalarımız soğumasın, kesel bu kalışmasın de. Hali hazır hızıl kılıp, Lvitsi, Erlitsi, Pirodu 17. dekabr geçen bize paxtada bugamız. Balkim şu narsa ham bizani çiniqtirgan. Lekin 5 yil o'qish jarayonida biz nafaqat paxta, balki ovushligi, kartoshka ham qolmagan, sabzi ham, piyoz ham hech nima qolmagan, shuqilib shu narsalarga borardik. Propolka. Xullas, o'sha payt Sovet davri talabi shunday edi, o'qish bilan birga shu mehnat qilinardi. Lekin biz o'qishdan unaqa qolib ketmas edik. Qandaydir ulgurardi kutubxonalarda ko'p ishlab, qo'shimcha o'yda dars tayyorlab, diplomni 1963-yilda himoya qilganman. Abduhafiz Ganiyevich bor edilar dekan, juda ham talabchang odam. Nima, besh bahoga himoya qilganman. Keyin o'shadan направлением bilan birga O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Sharqshunoslik institutiga kelganman. Shu payt shu Sharqshunoslik institutining direktori ayol kishi edi. Sabohat Azimjonovna. U payt Sharqshunoslik institut hozirgi televideniyani binosini bir qismida edi. Keyin yangi bino qurildi Akademgorodokda, shu binoni shu ayol boshqardi shu qurilishni. Hozir bu binada arxeologlar ishlayapti. Biz yangi binoga yana ko'chdik. Xullas, mana shu yerga kelgandan keyin 1-2 yil katta domlalarga kitoblariga yordam berdim. Ana shu jarayonda ham men ilmiy ish qilishni o'rgandim. Chunki u katta domlalar madrasani bitirgan odamlar edi. Fors, arab tillarini juda yaxshi bilishardi. Yozuvi ularda kirilda emas edi. Shuning uchun ularga doim yoshlarni biriktirib qo'yishardi, kirilga aylantirish uchun. O'sha aylantirayotgan jarayonda xato qilmagin, bo'lmasa meni yo ishdan jo'natishadi, yo yaxshi ishlamas ekan deyishadi deb juda ham shu narsaga jiddiy qaraganman. Rasulov Abduhfattoh degan domlaga biriktirib qo'yishgan. Narshahini Buxoro tarixini u kishi fors tilidan o'zbek tiliga tarjima qilgan ekanlar. Arab yozuviga, men arab yozuvidan kiril yozuviga aylantirib, izohlab berganman. Va 66-yil yer qimillagan yili shu kitob chiqqan. Shu yer qimillash jarayonida biz shu televideniyani binosida edik. Bitta yer qimillardi, biz chiqib qochib ketar edik, keyin sinchigandan keyin yana kirib ish o'zi davom ettirardik 66-yil. Ha, demak 66-yilda aprel oyidagi erta tongdagi zilziladan keyin ham yana kichik zilzilalar bo'lib turgan. Bo'lib turgan, ancha bo'lib turgan. Katta zilziladan keyin ancha bo'lib turgan zilzila. Xullas, mana shu yili shu Buxoro tarixi chiqqan. Keyin meni Asomiddin O'rinbayev degan domlaga biriktirib qo'yishgan edi. U kishi o'sha paytda Abdurazzoq Samarqandiyni Matlai Sa'dayn va Majmai Bahrayn degan asarni Amir Timur davriga bag'ishlangan, Timur Temuriylar davriga shu kitobni forschadan o'zbekchaga tarjima qilgan ekanlar. Shu tarjimaga izohiga, ko'rsatkichiga yordam qilishga o'tkazishgan. Endi tasavvur qilingman, rus maktabi bitirib keldim. Rus gruppa institutda o'qidim. Bu o'zbekcha nimalarga o'tirdim. Albatta, bu yerda meni uydagi tarbiyam adovs ruschalarni eshikdan narida tashlab ketinglar. Uyga kirganingizdan keyin faqat o'zbekcha dirdilar. Balkim shu ta'sir qildimi? Xullas, shu Abdurazzoq Samarqandiyning tarjimasini butun upaytda kompyuter yo'q edi, mashinka edi. Mashinkadan keyin tekshirish, nima izohini tekshirish, ko'rsatkich tuzish hammasi menga yuklangan edi. Endi domlaning ishi mas'uliyat bilan qarab, birinchidan menga juda tajriba orttirishga yordam berdi bu narsa. Ikkinchidan men mas'uliyatni sezib qolganman, chunki katta domlalarning ishiga xato qilib bersam noqulay bo'ladi deb. Xullas, mana shu
ikide yirik iş mene ençe çınıktırdı. Ve kegin şu asamın neke menimçe şu fikirge keldiler. Bunge bir malal bitmen bana biriş mümkün. Evlep ketedip uyladılar. Kem gapıdılar. Hiç münaka gaplarını gapırmazdılar. Ben uzun tasavvur kılamam. Menge ne kegin şu Timur davrıga ait Fasih Havafi'ni Mucmali Fasihi degen asarını tercümesini Rusçaya tercüme kılışını upayıttı bize koprak Rusçaya kılardık. Büyürdüle. Ben uşa işini bacardım. Nasır etildi Rusçada. Şimdi o kitap cüde katteydi. Lekin ben oğan yıllarım 1375'ten 1441 yıl geçen bugün vakiyele kirdi. Yani yıl kursatıladı, şu yılda nüme iki bugün bosa hemen şu yılda tegide etilgen. Kuruluşan bor, uruşan bor, koçuşan bor, derya taşışan bor, nüme haklısıyız, bilalas. Mesela bana sarbadarlar kozgalanı hakkıda eşitken bize. O hakkıdaki kitap çok gitken suda, yok. Ama şu Fasih orqali biz bilemiz, kaçan bu kuzgalan, nima tufayli başlandı, nimadan, asli nima bahane buldu şu kuzgalanın başlanışıga ve qanaq qilib uni çoğu Samarqandga uçup kelganini, mana şu kitap orqali ham bilish mumkin. Shunga o'xshash voqealarni şu Fasih Havofiyni Mujmali Fasihiysidan 140 yil mobaynida bo'lgan voqealarni bilishimiz mumkin. Shu kitap orqali men fan nomzodlikni yoklaganma, u paytda Moskva orqali tasdiqlanar edi. Muvaffaqiyatli tasdiqlanib kelgan. Undan keyin men kataloglar tuzalardi bizani institutda. Ya'ni bizani institut hammaga ma'lumki, qo'lyozmalarga boy. Nihoyatda boy. Shu qo'lyozmalarni butun dunyoga e'lon qilish uchun tez-tez kataloglarni yaratish kerak. O'sha paytda shu narsaga juda jiddiy kirishgan edi, katta-katta domlalar. Shu kataloglarga men 9-jildiga, 11-jildiga katta yordamim tekkan, o'zim ham qatnashganman shu kataloglarda qo'lyozmalarni tavsiflashni, ya'ni muallifni aniqlash, nomini aniqlash, muallif qachon yashagan, asar qachon yozilgan, nimadan boshlanadi, nima haqida gap ketyapti. Nimamdan tugaydi, necha betdan iborat, kim ko'chirgan. Hamma ma'lumotni katalogda keltiramiz. Va tegida shu asar haqida, masalan, Britaniyada bormi? Uni yozamiz. Fransiya, Parijda bormi? Uni yozamiz. Ya'ni siz shu asar haqida nima bilgisiz kelsa, bemalol qatta borligini bilishingiz mumkin, kim yozganligini va hokazo. Mana shunaqa katalogni 9-chi va 11-chi jildida qatnashganman. Keyinchalik 96 yılda maxsus tarixga oid qo'lyozmalarni katalogini yaratganman. Men bilan birga marhum Ranopa Jalilova 50 yoshdan sal oshganda vafot etib ketganlar, Chernovoy qoldi qoldirdilar. Uni tartibga solib, qo'shib chiqarganman 96 yılda. Ya'ni O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Sharqshunoslik institutida qo'lyozmalar fondida tarixga oid qanaqa asarlar saqlanadi? Hammasi shu katalogdan ma'lumotga ega bo'lish mumkin. Demak, men qo'lyozmalarni muomalaga kiritish, ya'ni o'zbek rus tiliga tarjima qilish va kataloglashtirish jarayonida faol qatnashib yurganman. Doktorlik dissertatsiyam esa hammaga ma'lumki, Mirxon haqida ko'pchilik eshitgan. Ya'ni Alisher Navoiyni kutubxonasida juda jiddiy shug'ullanib yurgan tarixchi, u yirik asar yaratgan edi, Ro'zat as-Safo, 7 jilddan iborat. U umumiy tarixga bag'ishlangan, odam atodan to o'zi yashagan davrgacha bo'lgan voqealarni asariga kiritgan. 6 jildini yozishga ulgurgandi, vafot etib qolgan. U hayotli mahalida uni nabirasi tarix bilan qiziqib ketgan Xondamir. O'sha 7-chi jildni Xondamir oxiriga yetkazib nashr etgan. Keyin o'zi 13 asar yaratgan. 13 tadan bizgacha butun dunyo kutubxonalari bo'yicha
Fakat 9-tası yetip kegen. 4-tası normalum yetip kemegen. Ana uşa 9-tası yüzasıdan ben doktorlik disertasiya yazganman. Rus tilida u payt talab şunaqa edi. Ve doktorlik disertasiyani 2001 yılda himoya qilganman. Nimaga ancha nomzodlikdan doktorlikka nima jarayon uzoq bo'lgan, hozir tez bo'yapti. Men orasida kataloglarga nashr etishga yordam berganman. Aytganimdek 9-11 jild va maxsus men bu tarixga oid kataloglar shu ishlar bilan shug'ullanib doktorlik dissertatsiya ancha nima qilgan. Hozirgi paytda men albatta o'sha Fasih Xavofiyni o'zbekchasini chiqarib qo'ydim, chunki ko'pchilik ruschasi bilan foydalanishga qiynaladi, ham u 80-yil yilda chiqqan yo'q, talab kuchli bu kitobga. Keyin Muhammad Amin Buxoriyni Muhit at-Tavarih asarini ham mana bultur o'tgan yil nashr etdim o'zbek tilida, tarjima, izoh va ko'rsatkichlar. Hozirgi kunda men shu Xondamirni 7-ta asaridan Xulosatul Axbor asarini tarjimasini nimaga nashrga tayyorlab olibman. Ya'ni kirish qismini berdim o'sha nima izoh hamda ko'rsatkichlar tarjimadan tashqari. O'ylaymanki, bu ham albatta juda katta foyda keltiradi, chunki Xondamir bobosidan keyin Alisher Navoiyni kutubxonasida ishlagan va Alisher Navoiyni boy kutubxonasi bilan juda jiddiy shug'ullanib, kitoblarni yaxshi o'rganib, shu asarlarni yozgan. Va shu Xulosatul Axborida o'sha davrda bo'lgan madaniyat nimalari, o'zgarishlari hamda qurilish ham bor, tug'ilish bor, kim qanday asar yaratgani va hokazo. O'sha paytda qancha xonaqolar bo'lgan, qancha hovuzlar bo'lgan, qancha devorlar bo'lgan, hammasi shu kitobda bor. Hirot ma'lumki Temuriylar davrida Amir Temur vafot etgandan keyin Hirotda poytaxt sifatida faoliyat ko'rsatgan. Ana o'sha Hirotda bo'lgan o'zgarishlar hammasi Xondamir asariga kirgan, shuning uchun shu qismini tanlab olib, o'zbek tiliga tarjima qilib, izohlar bilan tayyorlab olibman shu kunlarda. Endi shogirdlar masalasiga kelsa, men ko'pdan beri shug'ullanaman shogirdlar bilan. Chunki o'zimni ustozim Asomiddin O'rinbayev o'sha paytda mana masalan nomzodlik va doktorligimga rahbarlik qildilar. Ve bir neçe mütexassis tayyorlab qaldırıp ketdiler, temurshunoslar. Ular hozir ham faoliyat ko'rsatishyapti. Ana o'shalardan o'rnak olib, men ham shogirdlar olganman, hamda bizani hozirgi direktorimiz Bahrom Abduhalimov, tarix fanlari doktori, ikkita Samarqandli yigitni menga o'z vaqtida biriktirib qo'ygandilar. Shulardan bittasi kechki kunda himoya qildi, ikkinchisi himoya qilish jarayonida. Qirg'izlarga kelganda 90-yil yillarining boshida bizani institutda juda ko'p qirg'iz yigitlar shug'ullanishardi, shu aspiranturada, doktoranturada Borov Ahmedov degan yirik olim bor edilar, shu kishini qo'llarida bir necha qirg'iz yigitlar shug'ullangandi. Shu bilan bir qatorda menga ham bitta qirg'iz bola biriktirib qo'yilgan edi. Men uni tayyorlayotdim. Agar ma'lum bo'lsa 90-yil yillarining boshida, demak, Qirg'izistondan kelgan mutaxassis juda katta pul to'lash kerak edi bitta himoya qilish uchun. U Qirg'izistonni qishlog'idan edi, buni evlomasida o'zini yurtiga qaytib ketgan va o'sha yerda oxirga yetkazib himoya qilgan 2005 yilda doktorlik. Men rahbarlik qilganman unga. Endi buxorolik yigit doktorlik qilgan, u kishiga ham rahbarlik qilganman. Mana Samarqandli ikkitasi, Farg'onali uchtasi, mana shuna qilib shogird tayyorlashga ham ancha vaqtim ketadi. Men ularni xuddi o'zimni Asomiddin O'rinbayev qanday ma'lumotlar shug'ullanib, ilmiy ish qilishga o'rgatganlardek,
Ben bu şagirdlərini ham şuna qılıb örgətdim. Ve yaman emas, mana içidən bitta Arab şunası yigit özümüzde institutumuzda. Ula o unaqa şaşılmadı. Lekin juda ham yaxşı mütəxəssis bo'lib çıxdı. Ravshan Xudoyberganov. İstahri degan bir tarixchi bor edi. Shu İstahrini asaridan himoya qildi nomzodlik. Hozir falsafa doktori. Kelajakda nasib bo'lsa doktorlik ham qiladi. Demak, shogirdlar bilan shug'ullanishga ham ancha vaqt ajrataman va jiddiy shug'ullanaman, chunki ma'lum edi bizdan keyin shular bizani ishimizni davom ettirishsin. Aynan shunday davom ettirishsin deb juda ham jiddiy shug'ullanaman shogirdlar bilan. Endi konferensiya masalalariga. Shu jarayonda albatta mana Yaponiyaga borishga to'g'ri keldi. Fransiyaga 3 marta bordik, Angliyaga, Eronga bir necha marta. Endi Rossiyani ko'p shaharlari Azerbaycan, Gruziya, Moskva, Moskvada har 3 yilda Bartoldovskiy sheni bo'lardi. Juda ham yaxshi konferensiya. Butun Soyuzdan eng yirik mutaxassislarni yig'ib 5 kun mobaynida ertalabdan kechgacha konferensiya bo'lardi. Shu konferensiya meni xotiramda juda yaxshi taassurot qoldirgan, chunki hamma yirik olimlar yig'ilib 5 kun o'sha yerda yashab, nafaqat shu ma'ruza, o'zaro ham suhbat qilib, biz juda katta nima olganmiz o'zimizga. Oziqa olganmiz o'sha paytda. Har 3 yilda bo'lar edi. O'sha yerga Ozarbayjonda yirik arabshunos olim bor edi, Buniyatov degan Ziya Musayev. Shu Ziya Musayev Toshkentga ham ko'p kelib turardi u kishi. O'shatga bir 8 ta shogirdini olib borib, miriqib, o'shalarni ma'ruzasini eshitib o'tirardi. Ham o'zi chiqib gapirardi. Shunaqa sodda, lekin juda ham bilimga ega mutaxassis edi. Shu konferensiya ham juda katta taassurot qoldirgan. Hamda 96-yilda nima Parijda Amir Temur tug'ilganiga bag'ishlangan konferensiya bo'lgan. İslam Abdüganiyevich bilan birga bitta samolyotda uchganmiz, o'sha yerda 3 kun bo'lganmiz, konferensiya bo'lgan. O'sha konferensiya ham juda ham yaxshi o'tgan. Ano nima tomoni ham haligi konsert tomonlari ham o'zimizni o'zbekistonlik artistlar qaysi mamlakatdan yetib kelishdi o'tga, Toshkentdan borishmadi, ular gastroldan borishdi. Shunaqangi yaxshi konsert bo'ldiki, odamlar hali fransuzlar turib 15-20 minutlab olqishlashdi. Juda chiroyli konsert bo'lgan o'sha. I konferensiya ham miriqarli bo'ldi. Hamma sharshunoslar butun nimadan upaytdi o'sha mustaqilligida. Lekin juda ko'p mamlakatlardan yig'ilishib, chiroyli ma'ruzalar qilib, biz albatta o'z o'rnida o'z-o'zi tanishlarimizni ko'rib, nima yangi ishlar chiqarganini nima bilan shug'ullanishayotganini bilib, o'sha konferensiya ham juda yaxshi taassurot qoldirgan. Gruziyadagi konferensiya ham bilasizmi? Gruzinlar juda sharshunoslik bilan negadir yaxshi shug'ullanishadi. Ayniqsa shu Temur davri bilan. Tabatadze degan olim bor edi, hazillashib, "Ну как так там Тимур одним глазом смотрит на Грузию, чтоб снова взять Грузию?" deb hazillashardi biz bilan. Endi o'sha Tabatadze, o'sha Temur davriga oid qo'lyozmalarni qiziqib tanishib, tag'im qaysi asarlar topildi, nima haqda gap ketyapti, shu narsalarning hammasini bizdan so'rab olgandi. Gruziyadagi konferensiya ham yaxshi nima bo'lgan. Endi Yaponiyani olsamiz, Yaponiyani 5 ta shaharida bo'lganmiz. Yapon olimlar bilan ular ham Toshkentga ko'p kelib turishardi ku institutimizga. Biz ular bilan yaxshi muloqotda bo'lganmiz, yaqib borganimizda albatta javoban yaxshi qabul qilishgan bizani. De mana nimada Kyotoda Kyoto universitetini professori qabul qilgan bizani. O'sha yerda men bu pochetniy professori taqdim etgan. Yapon olimlari, ya'ni hozir bizni tomoshabinlarimizga yana ham aniqroq bo'lish uchun nima to'g'risida gap ketayotganligi, mana bu yerda demak,
Aynan ustozni şu Yaponiyaga borganlardagi Kyoto universitetiga faxriy professori, faxriy professori berilganligi buni nishoni. Şu kişi haligi Yaponlar Sharq tarixi bilan, ya'ni O'rta Osiyo tarixi bilan shug'ullanishi haqida biz bilan nima o'bardilar, suhbat o'bardilar. Men bilan birga marhuma Mukminova borgandilar, Roziya Galiyevna. U ayolam tarixchi, sharqshunos emas, tarixchi, lekin juda yaxshi tarixchi edilar. U kishiga ham shunaqa nima taqdim etildi. Mana biz ikkalovimiz bilan shu nima Kyoto Universiteti rektori ancha suhbat obardilar. Bu suhbat ham bizga juda katta nima bir oziqi bergan. Yapon olimlari bizani institutda juda ko'p ishlab ketishardi 10 kun 15 kunlab, bir xillari 6 oylab, 8 oylab. Ular bilan ham biz nima keng nimada bo'lganmiz, muloqotda yordamimiz tegan ularga. Hozir ko'pi ilmiy ish qilib yurishibdi u yerda. Endi albatta Britaniyani olsamiz, Angliyadan juda ko'pchilik kelar edi, bu yerda 6 oylab, 8 oylab. Indiana universitetining rektori bo'lgan keyinchalik bizda 6 oylab stajirovka qilgan. Albatta qo'l yozmalar masalasida, unga tegishli materiallar to'g'risida bize yordam berganmiz ularga. Shuning uchun bemalol ular bizga murojaat eta oladi. O'zbekda boshqa shaharlarda ko'rishsamiz, biz tanishdik, ancha nima qilamiz. Mana o'sha yigit bizda 6 oylab necha marta stajirovka qilib ketgan Devin Davis. Keyin Indiana universitetini rektori bo'ldi. Hozir ular ma'lum vaqtga kelgandan keyin nimadan ketishadi. Hozir ketdi pensiyaga. Uni nimada xat orqali, yubro orqali kitob, maqola almashib turamiz shular bilan. Makchezni, Robert Makchezni juda mashhur olim bor edi. U ham kelib turardi ko'p, ular bilan ham muloqotda edik. Angliyalik nima olimlar ham biz bilan muloqotda bo'lgan. Mariya Subtelni, kanadalik olim. Xullas, bizani ish albatta chet elliklar bilan muloqotda bo'lib turish kerak, chunki ular ham chiqarib turishadi-ku ilmiy ishlar. Bizaniki bilan almashib turish kerak, ularniki bilan biz foydalanib turishimiz kerak. Shuning uchun chet elliklar bilan aloqamiz Yaponiya, demak, Angliya, Fransiya, o'zimizdan Gruziya, Leningrad, Kirgiziya, Qozog'iston shular bilan tez-tez muloqotda bo'lib turamiz. Asosan shu. Endi oilamiz to'g'risida. Biz ko'p farzandli oilada tarbiya topganman. Otam, demak, dastlabki yillar urush yillari mer g'orida bo'lganlar. Qayerda? Toshkentda. Keyin ministr pechati bo'lganlar ko'p yil, 62 yilgacha. Ism familiyalarini to'liq. Yusupov, Yunus Yusupovich. Bosma ishlar ishi bo'yicha bo'lganlar. Lekin bizaga masalan kitob masalasida shu odamlarni tarbiyalari juda katta yordam berdi. Kechqurun biz ovqatdan keyin albatta o'tirib chizib kelgan, belgilab kelgan narsalarini ovoz chiqarib o'qib berishimiz kerak edi. Ham ruschada, ham o'zbekchada. Galma-galdan. Agar bitta abzatsni tashlab ketsangiz, boshqatdan tepasidan o'qish kerak dedilar. Keyin o'yda gaplashish faqat o'zbekcha edi. Onamiz maktabda dars berganlar, ma'lum vaqt tarix. Tarixda. Endi shuncha ko'p bola edik, ko'p bolalarni hammani mehnatga o'rgatganlar, qandaydir evlaganmiz. Hozir ikkita bolani evlash qiyin. Shu mehnatga talabchanligi, lekin urush janjal bo'lmagan bizani xonadonimizda, qandaydir bo'lmagan bolalar orasida men xotiramda yo'q. Uyni hamma ishlarini biz o'zimiz qilar edik. Hech qanaqa anu paxtadan yoki ovushdan yoki fruktidan olib qolish yo'q edi, borib gaplashish, boshqa shu mustaqillikka o'rgatilgan edi. Demak, uyimizda hamma oliy ma'lumotli bo'lgan.
MGU'da okuyanlar, Kimbiyak'a pirvot okuyanlar. Vafat edip geçişti ula. Ulayam nimeli diplomlik. Sinim geograf uyam diplomlik. Xullas diplom smisli nimeli disertatsiya. Hammamizga shu o'qishimizga e'tibor qaratilgan, ham o'yini ishini qilishga e'tibor qaratilgan. Ya'ni 200 tomlik большая yo'q. Nima bor-ku? 200 tomlik O'zbekiston ensiklopediyasi. Ne. 200 tomlik kitob. Ana shu kitob rus adabiyoti ham bor. U paytda talab ruscha edi-ku. Shuni ovoz chiqarib gelmagaldan hammasini o'qitishgan bizani o'yda. Ensiklopediya albatta bor edi, справочные издания, переводы, али русча-узбекча lug'atlar, o'zbekcha-ruscha lug'atlar, shu narsalar bilan bemalol gelmagaldan foydalanish kerak edi. Balkim shu narsalar qandaydir ta'sir turtki bo'lgan. Shunaqa. Endi ustoz mana hozir qisqacha gapirildi, lekin baribir yana o'sha paytlarga ora-ora bilan qaytamizdi. Sizda mana juda ko'p internet ma'lumotlarida ham 300 dan ortiq ilmiy ishlar, 200 dan ortiq turli maqolalar to'g'risida gap boradi. Mana o'zingiz ham aytdingiz, aynan Temur davri tarixini o'rganish bo'yicha mana Gerda Henkel'a Germaniyada fundamentalni katalog древних и средневековых рукописей Востока. Shu bo'yicha ham ozgina to'xtalaylik, mana shu ilmiy ishlaringiz bo'yicha. Demak, mana hammaga ma'lumki, hozirgacha bizga chon Samarqandda Ulug'bekning rasadxonasini nimasini, instrumentini bir qismi yetib kelgan. Ana shu haqida asosiy uskunasi haqida G'iyosiddin Koshi, Ulug'bekning ustozi, eronlik, O'zbekistonga kelib, ya'ni Toshkentga kelib, Samarqandda o'sha rasadxonada Ulug'bekning yonida ishlagan o'sha paytda. Va shu rasadxonaning qurilishida faol qatnashgan. Shu yerda qurilish paytida ham ish olib borish paytida otasiga maktub yo'llaydi Samarqanddan Qoshonga. Eronga. Endi gap shundaki, ota demak shu astronomiya sohasida ma'lumotga ega, chunki bu xatni mazmuniga qaraganda oddiy odamga yozsa uni ko'pini tushunmaydi. Demak, otasi astronomiyaga oid ma'lumotga ega bo'lgan. U xat hozirgi xatdagi bir bet, ikki bet emas, bir risola. Mana shu risolani men 1977-yillarda tarjima qilganman rus tilida. U paytda matematik Sirojiddinov bor edilar. Shu Sirojiddinov meni chaqirganlarda aytganlarki, 3 yil bo'pti shu narsani tarjima qilib qo'yganingizga. Olib keling, bitta to'plamda chiqaramiz. Bu juda muhim narsa-ku, ichida hozirgi asbobni nimasi tavsifi bor-ku deganlar. Men aytdimki, meni Yahyo Gulamov akademik chaqirib, jon qizim, shuni tarjima qilib izohlab bering. Astronomlar bir-biri bilan urushib yotishibdi. U sekstantmi, kvadrantmi deb. Mana shu xatning ichida asosiy uskuna haqida ma'lumot bor ekan. Siz shuni tarjima qilib izohlab bersangiz, shu nima bahs tugaydi deganlar. Deyip, ben tercüme kıldım, hiç kim indemegendeyken yattı, izahlap koydum. Sırıcdinov akademik çakırdılar de, bitti iz istoriye nauki epohi Ulug'beka degen toplamge, şunu koyamız, op geliyin kızım dediler, op organma çıkarışken. Bu 1979'da mı, şu yılda çıkan, Rus tilida. Uni albatta keyin men o'zbek tiliga ham tarjima qildim i latinga aylantirgan holda ham. Demak, 3ta nashri bor uni. Uning ichida nafaqat shu asosiy instrumenti sextant, armillarnaya sfera, dioptriyni instrument va boshqa uskunalar haqida gap ketyapti. Men nima bo'lmaganim uchun, astronom bo'lmaganim uchun astronomiya institutiga borib,
bu şu uskunalarını maketi bilen yanışılıp tanışıp çıkıp kigin tercümeye kırışken mi? Şu narsa cüde katta payda buldu. Çünkü kitap çıkandı kigin astronomi institü direktörü Şiglov idi. Şu Şiglov menge müracaat ettiler ki ben de ilmi kengeş buladı falan kunu kelip şu haqtı daklatkı berin, ahir nokta koyin o sextant mı kvadrant mı bu narsa? Ano Giyos Jalalov juda katta to'polon ko'tarib o'tdilar deb aytganlardi. Men borib shu tushuntirganman, mana mana shu terminda berilgan bu kvadrant mas sextant deb aytilgan uni xatida har qalay otasi ham astronomiya sohasiga ega ekan, o'zi nima qoshi astronom. Demak, mana shunga biz tayanishimiz kerak deganman-da, shundan keyin shu narsa jim bo'lgan. Endi 80-yilda mana shu Fasih Havofiyim chiqqan. A uni dissertatsiyasini yo'qlagandan keyin ko'pchilik shu narsa shu kitobda bor narsa bilan qiziqa boshlagan. Haligi Bartildovskiy sheniyalarga borganimda yoki Gruziyadagi konferensiyalarga albatta shu Temur davriga oid yirik-yirik maqolalarni qilib, biron sohasini olib dakladlar qilib kelganman, ana o'shalar hammasi nashr etilgan. Parijda Karimov bilan borganimizda ham u yerda demak madaniyat haqida qilganman doklad. Bitta negr o'sha nima deydi konferensiyani boshlig'i edi. Madam Poster was excellent degan. Ya'ni juda yaxshi dakladim bo'ldi degan. Unga bizani bitta sotrudnikimiz bor edilar, Ashraf Ahmed. Negr nima kompliment beryapti sizga degan. Men aytdimki, dakladimga kompliment beryapti deganman. Xullas, mana Gruziyadagi konferensiyalar, Qozog'istondagi u paytdachi, bilasizmi? Hozirgidan juda katta farq. U paytning fani juda katta farq. Aynan nimada farq? Hozirgidan farqi nimada edi? Olimlar, olimalar yoshlar ham jiddiy qarashardi, chunki tanqid katta edi. Tanqidga odamlar juda ham yaxshi qarar edi. Hech qanaqa dushman u bu bo'lib qolmas edi. Ya'ni sizni ma'ruzangizni to'ldiryapti, tuzatyapti, kelajakda siz shunga e'tibor qaratishingiz kerak. Shu narsani yaxshi bilib olishingiz kerakligini anglab ketar edi shu konferensiyada. Hozirgi konferensiyadagi dakladlar ko'p bir-biridan ko'chirgan, hech qanaqa yangilikni olib bormaydi. Biz mutaxassis sifatida shunday baholayapmiz. Nekigim, u paytda bunaqa ko'p dissertatsiyalar himoya qilinmas edi. Chunki dissertatsiyaga juda jiddiy qaralardi. Hali o'zimizni o'zbeklarimiz gapirishsa ming chiyrodan o'tar edi u narsa. Ana o'sha o'tish jarayonida siz yaxshi shakllanardingiz. Xatolarga e'tibor qaratib, olimlarning fikriga quloq solib, ishingizni yaxshilab maromiga yetkazib, lekin olib chiqardingiz. Hozirgilar shoshyapti. Nimaga shoshyapti, men tushunolmayman. Mavzuni olgan, shu mavzuni to'la-to'kis ishlash uchun yana ishlash kerak, yana ishlash kerak. Aynan nimaga e'tibor qaratish kerak misol uchun? Ko'proq kitoblarga. Masalan, mizani sharshunoslik yoki meni tarixchilar himoya qilyapti. O'sha sizdan ilgari chiqqan hamma asarlarni qarab chiqishingiz kerak. Siz ko'tarayotgan masalaga e'tibor qaratilganmi? Qaysi tomoni yechilgan? Qaysi tomoni yechilmagan? Siz nima yangiliklar olib kiryapsiz fanga? Shu yangilik bitta bo'lsa yangilik, lekin fanni qatinidir tuzatyapsiz siz. O'shunaqa bo'lish kerak. Hozirgilarda hammasi ko'p ko'chirib ketishyapti. Nekiga? Bunda farqlasangiz, hozir statistika bo'yicha chiqyapti-ku, ilgari palonchi bo'lgan, hozir palonchi degan. Shunaqangi ko'p fan nomzodlari bo'lib ketyapti. Fan doktorlari bo'lib ketyapti. Axir mana bizning davrda 20 ta fan nomzodidan bittasi fan doktor bo'lardi. Ya'ni uni ilmiy ishga qobiliyati bor ekan. Mana beriyotgan maqolalar hammasi hali keraklik, zarur yangilik olib kiryapti. Mana bu bo'lishi mumkin doktor. Hozir bugun falsafa doktori PG bo'lib, ertasiga doktorlik boshlashyapti. Nima kerak-ku? Fundament kerak. Azgina ishlash kerak.
şu saha boyunca kitap çıkarıp koyuş gerek, yana kitap çıkarış gerek, ya ki umumi faydalanabildiğin, Ali, ben bir şunas lik kitabını çıkarış gerek, uzu saha boyunca. Ana ne ki gün doktor buluş gerek. Bilmiyim ben demek ki bu hazır şuna şaşının içravışta bu vattı ve kop bu vattı, ben bilmiyim. Demek bana şöyle, şimdi bana nemem var, unvanım var. Profesörlüğüm vardı, üniversitede de ders veriş vardı. Bir vatken dersi de hem nüksan var. Bize nemesi yok, derecesi yok. Damlala ders vergen, haliyem hatıramızda var ulanı, dersleri. Hazır gülede, bana uca fen doktorlik nemesi var, ders verişi de onca deme yok. Kabiliyet yok. Bunun itibar karatış gerek. Ben kereli cahide etmem, etemem. Ne gezeceğiz? Şaşılınç ravışta fen doktorlik ve fen namzadlik kit yaptı. Talep güçlü emez. Yani himaye kuvvetken adamlarının referatını asayız. Gıç, gıç hata. O kuvvetken de hatasız okuş gerek yok. Hatasız okusayız. Mazmununu yaxşı düşünəsiz. Aldın xatasını satıb alasınız, neki mazmununu düşünüş üçün oxuyursunuz. Bu mümkünməz. Nə desəyiz, bu avtor referat bir neçə əsr qop getədi. Bu avtor referatınızdan ikinci nəmə köçürədə, bu minçirodan ötkən, bu topu doğru yazılgəndi, bu xatanı uzun neçə köçürədə. Ondan başqa adam köçürədə, məşnə qılıb. Bize fanını bizim yapmızı. Talep onca küçüleyemez hazır. Ustaz saval şundan ibaret. Demek ki nege Amir Temur babamız torsu da müstakillik davrı geçe başkaça talqın. Keyingi müstakillikden keyingi davr ve songi davrlarda başkaça talqınlar berilmoqda. Gap şundaki uşu payette uşu davrda hizmet kigen tarihçile ya ki nümala Armen okuvçiler. Uşu payıda Amir Timurga davrit eserlerini ya ki nimalarını, makalelerini çiğit tilde korulgenliğini nazar itibarge beriş gerek. Uşan için kub manbalarını fakat şu natoru cemalaştı. Şunun için bize upayetini Rus dili de ezalamadık şu narsanı. Hamması şu eski Uzbek dili de ezaz kalındı. Ve Amir Timur'da yazılgan asarla göz dili de, yakşı dili de özgarılgan yok. Albatta na toru himaye kılıngan. Şunun için 1900 yılının başlarından Mavlid'dan Mavlid diliga ders qilingan paytda, ta'sir qilingan paytda bu asarlarga nima yaxshi nima e'tibor qaratilgan edi. Shuning uchun biz o'sha paytda boshlab nafaqat arab, fors tillarida balki rus tiliga tarjima qilishdi. Shuning uchun o'z vaqtida asarlar ko'proq arab, fors tillaridan o'zbek va rus tiliga tarjima qilindi. Lekin faqat shu nima xatolar bilan tarjima qilindi. Xatoga etildi, ahamiyat berildi. Men 90-yildan boshlab to'g'ri tarjima berildi, ya'ni O'zbek, rus tiliga to'g'ri hamet ishga berildi. Ko'proq o'zbek tiliga ham qo'shildi. Ilgarigi yillari ko'proq rus tiliga tarjima qilingan edi. Va masalan, meni domlam Asomiddin O'rinbayev o'z vaqtida juda ko'p ingliz tilidan nimalarga tarjima qilishganda bosh qutilganligi ko'rilgan. Masalan, o'z vaqtida noto'g'ri tarjima qilganlari uchun
nima boshlovga chaqirildi, odam nimalari besizlar. Xatoda u kishiga juda katta gap tegdirgan. O'shaning uchun harakat qilishgan o'zbek tiliga va rus tiliga tarjima qilmaslikka arab tillarini tillardagi qo'lyozmalarni shu narsadagi xatolarni bekitib yurishga harakat qilishgan. Faqat shu o'z nima haraqlikni xatiklikni xatiligini tariligini illikni yilliklarni 5 yilliklarida azimiyatga xato berilgan. Mana ustoz men nima demoqchiman? Mana hozirgi davrda siz mana mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangansiz. Ha, qaysi yili bo'ldi bu voqelik? 2011-yilda. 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 Mana shu paytdagi ham o'zingizdagi bir his hayajonmi? Davlat mukofoti sizga topshirilayotganda o'zingizning xayolingizdan o'tgan fikrlar, o'sha paytdagi bir qanaqadir bir ruhiy holatingizni eslasiz, shu to'g'risida ham aytib bersangiz. Xo'p, demak, bu 11-yillarda bizga shu soha bo'yicha aynan nima ish chiqarganimiz, nima bu xodiya bu soha bo'yicha nechta soha ega bo'lganligi, nechtasini fan bo'yida chiqarganingiz, kitoblar nashr etganingiz, qaysi bo'yiga ahamiyat berilganligi juda katta ahamiyat berilgan. Va bu soha albatta bizani o'zimizni talabimiz bo'yicha emas, qilgan ishlarimiz nima institut xodimlari tomonidan bir bo'yiga yig'ilib, qaysi soha bo'yicha katta nima dardga ega bo'lganligi bu inson nima bo'yicha chiqarishimiz mumkinligi, qanaqa a'zo nima xalim tomonidan bo'shash mumkinligini o'zligisi tayinlashgan va shu soha bo'yicha biz tarjima tartib olganmiz. Endi mana o'zingiz qanaqa his qildingiz? Mana siz aytishdi, sizga mehnat shuhrat ordeni munosib ko'rildi deb o'sha yerdagi o'zingizni bir holatingiz. Endi men masalan nima ish qilsam hech ham o'ylamasdimki, menga martuma bir qandaydir martum berishadi, xizmat yoki bir boshqa narsa qutulish berishadi, azashlanadi deb o'ylamaganman. Men ishlab yurganman xolos. Katta ish qilib yurganim yo'q, qilish kerakligini hech qachon o'zimni ta'sir qilmasdim. Tasodifan bir nima bilan chiqsangiz sizni o'zo qilishardi. Rahmat. Bo'lmasam shundoq qilamiz. Hozir suhbatimizni biroz bunaqa cho'zilganligi va siz biroz qiynab qo'yganligimdan uzr so'rayman. Siz mana hozir yana 20 yildan keyin yoki 50 yildan keyin O'zbekiston qanaqa ko'rinishga kelishi yoki yoshlar qanaqa bo'lishi to'g'risida bir fikrlar ayta olasizmi? Sizda ham bormi shunaqa, ya'ni mana hozir yurtimizda bo'layotgan voqealiklar, so'nggi 20-30 yilda bo'layotgan voqealiklarni ko'rib turibsiz va yana 20 yil, 30 yil yoki 50 yildan keyin umuman O'zbekiston qanaqa holatda bo'ladi va umuman yoshlar qanaqa bo'ladi? Bizga balki 50 yildan keyin ko'radigan tomoshabinlarimiz shu oliy ma'yol shunaqa fikrlar aytgandilar, qay darajada mana hozir to'g'ri keldi, to'g'ri kelmadi deb balki baho berishar. Endi mana bizning davrimizga qaraganda hozirgi davrim bilan solishtirsamiz, hozirgi davrda olimlarning ichida juda ko'p olimlarga hali o'stiryapmiz. Ana ularning ichida shu soha bo'yicha chuqur ko'chirishyapti, shu sohani bilishyapti va shu soha bo'yicha o'sibdi ko'pchilik. Mana shu narsaga juda katta ahamiyat berish kerak. Sohani uzatish kerak, yordam berish kerak. Shu soha bo'yicha inson rivojlanish kerak va yoshlarga ahamiyat berish kerak. Lekin o'zining ishiga, ham yoshlarning ishiga
ancha mas'uliyat bilan qarash kerak. Domlani bilimlarini yaxshilab o'nglash ulgurish kerak, bilish, tuzatish va yoshlarni quvvatlagan ishlarini bilimini doim tergilab, tuzatib yurish kerak. Xatolarni tuzatish kerak. Mana masalan o'zimizni sharshunoslik sohamizda sharshunoslikni yuvanish uchun, yuvatish uchun 10 yil, 15 yildan keyin juda katta ahamiyat berish kerak. O'ziga nisbatan katta odam oboryaptimi shu soha bo'yicha? Uni yaxshilab anglab yurish kerak, yoshga xatosini tuzatib yurish kerak. Ana unda yosh soha bo'yini o'zgartiradi, tuzatadi, biladi va xatosiz ilmiy ishni oboradi. Shunga juda katta ahamiyat berish kerak. O'shanda biz yaxshi ilmiy ishlarni o'rtaga tashlashga imkoniyatga ega bo'lamiz. Hozir bizni ko'rib turadigan va kelgusida ko'rib turadigan avlodga siz ham tilaklaringiz, fikrlaringiz bo'lsa, tilaklar bilan yakunlaymiz. Endi hozirgi kelajakdagi olimlarga o'zini ishiga jiddiy qarash kerak. Shogirdlariga bilimini yaxshilab tushuntirish kerak. Kengroq egallash uchun nafaqat bor o'zimizda chiqqan kitoblarni, balki shu sohaga oid boshqa tillarda, nafaqat Yevropa tillarida, Sharq tillarida chiqqan ishlarni ham jalb etish kerak shu soha bo'yicha. Masalan, bizga nima arab, fors tillarida yozgan asarlarni yoki tillarni muomalaga kiritishga harakat qilishimiz kerak. Ana uni tarjima qilib juda katta bilim bilan shu kitoblarni muomalaga kiritishga harakat qilishimiz kerak. Ana o'shanda biz O'zbekiston tarixini qaysidir qismini to'laroq va aniqroq yasashga imkoniyatga ega bo'lamiz. Rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, og'zaki tarix loyihasini navbatdagi soni mana e'tiboringizga havola etildi va men ko'p takrorlayman shu gapni og'zaki tarixda, ya'ni bir soat ichida yoki bir necha soatlarning ichida butun boshli umrni gapirib berish o'zi juda ham qiyin, chunki o'tmishni xotirlashni o'zi dilni, yurakni bir boshqa tegilmagan, balki biroz tinchigan torlarni ham chertib yuboradi va bir soat, ikki soat ichida umuman jismoniy odam qodir emas to'liq bir umrini gapirib berishga. Bugun bizning suhbatdoshimiz bevosita 1941-yilda Toshkent shahrida tavallud topgan va 1963-yildan buyon Abu Rayhon Beruniy nomidagi sharshunoslik institutida faoliyat ko'rsatib kelayotgan akademik Dilorom Yusupova bo'ldilar. Takrorlab o'tamiz. Juda ko'p manbalarda, juda ko'p maqolalarda va jumladan nafaqat O'zbekistonda, balki xorijda ham taniqli bo'lgan olima to'g'risida gapirilganda, bu olima ayolni ilmiy ishlari natijasida chet ellik mutaxassislar ham aytishadiki, ya'ni Dilorom Yusupova talqinidagi Amir Temur dohiysi bevosita O'zbekiston uchun hal qiluvchi va Markaziy Osiyo renessansini yakunlovchi ikkinchi renessans davri bo'ldi, Amir Temur davri va Amir Temur va Temuriylar davri juda ham ko'plab allomalarni, Ulug'bek, Rumiy, Aliqushchi, Jurjoniy, Xo'ja Ahror Valiy, Jomiy, Lutfiy, Xondamir, Behzod, Bobur kabi allomalarni dunyoga yetkizdi deb aytadilar va o'ylaymizki, Dilorom Yusupovani ilmiy ishlari hali davom etadi va ularni ilm fanga qo'shgan rivojlaridan juda ko'p jamiyatimiz va jamiyatimiz a'zolari foydalanadilar va sizlarga ham albatta mana shu sharshunos, filolog, pushtunshunos ham deb aytiladi, olima ayolni o'sha ishlarini demak tavsiya etib qolamiz. Bugungi tashrif uchun, suhbat uchun rahmat. Biz doim shunaqa niyat qilamizki, yana keyingi yillarda ham
nasip etse yana suhbatimizni uyushtirsak edi va bugun aytilmagan va bugun ko'tarilmagan masalalar bo'yicha yana gapirib, og'zaki tarixga bularni ham muhrlasak. Bugungi suhbatimiz shundan iborat edi. Eslatib o'taman, O'zbekiston Respublikasi O'z arxiv agentligi Alisher Navoiy nomidagi Milliy kutubxona bilan hamkorlikda O'zbekiston Milliy arxivi, Kino fotofono hujjatlari Milliy arxivi ishtirokida og'zaki tarix loyihasi e'tiboringizga havola etildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.